O'zbekiston Respublikasining davlat madhiyasi Abdulla Aripov so'zi va men Ilhomov Lazbek she'ri. Serxiyosh xor olgan erga baxt najot, sen o'zing do'stlarga yo'ldosh mehribon, yashnagay to abad ilm-fan ijod, shuhrating parlasin toki bor jahon. Oltin bu vodiylar jon O'zbekiston ajdodlar mardona ruh senior. Ulug' xalq qudrati josh o'rgan zamon olamni mahliyo aylagan diyor. Bag'rikeng O'zbekning o'chmas imoni erkin yosh avlodlar senga zor qanot istiqlol mash'ali tinchlik posboni xalqsevar ona yurt mangu bo'l abod. Oltin bu vodiylar jon O'zbekiston ajdodlar mardona ruh tengir ulug' xalq qudrati josh organ zamon olamni mahliyo aylagan diyor.